Deyarli 80% mebelchilarda shunaqa odat borki, va'dasiga vafo qilmaydi. 10 kunda qilib beraman deydi, shunaqa holatlar bo'ladi, kerak bo'lsa bir oyda ham qilib bermaydi. Assalomu alaykum. Mana bu odam mebelchilarni 80% va'dasini ustidan chiqolmaydi, vaqtida mebelni qilib berolmaydi deb juda noto'g'ri gapirib yuboribdilar. 80% endi juda haqoratli. Fohishalarga ham manimcha 80% yomon deb bo'lmagan darajada bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'zinglarni fikringlarni izohlarda qoldirasizlar. И mebelchilarga, mebelchilarni hurmat qilganlarga jo'natib qo'yasizlar. Bu odamga mana man yozib yubordim. Bu odam kontaktini berdi. Tez orada Korol mebel, Korol master anaqalarida bu odamlar agar rozi bo'lsa, Xudo xohlasa, bu odam bilan o'sha kontent chiqariladi. Qani, savol javobda qanchalik gapirib, qanchalik gaplarni isbotlab bera olinglar, ko'ramiz. Mebelchilarni deyarli ko'pi o'sha betarbiya degan ma'noni beryapti.